Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon One. Aziz tomoshabinlar, ushbu videomizda biz sizlar bilan g'alati kommentariyalarni o'qiymiz. Vazifa emas, g'alati kommentariya, chiroyli kommentariyalarni o'qib, chiroyli qilib, chotki qilib javob beramiz. Shuning uchun do'stlar, yaxshi o'tirib oling. Aziz tomoshabinlar, pizza mitsadan pepperoni deganda, qanunda tezroq boshlamadik, ketdik. G'alati kommentariya o'qishdan oldin aziz tomoshabinlar men sizlarga bir narsani aytib o'taman. O'tgan videoda 1000 ta kommentariya yozib qoldiribsizlar. U yerdan eng zo'rlarini, eng g'alati kommentariyalarini tanlab oldik. Hozir sizlarga chiroyli qilib o'qib, chiroyli qilib javob beramiz. Do'stlar, videoni ko'rishdan oldin men sizlarga Rashid akan tavsiya etaman. Agar siz Moskva oblastida istiqomat qiladigan bo'lsangiz, kirdi chiqdi qildirish kerak bo'lsa, shunday telefon qilsangiz, uyingizga boradi, uyingizdan olib ketadi, kirdi chiqdi qildirgani, keyin to'g'ri uyingizga olib kelib qo'yadi. Shuning uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qilamiz, juda qulay foydalanamiz. Shuningdek, omad silkasi kommentariyada bo'ladi. O'tib omadingizni sinab ko'ring. Demak, so'zmasdan birinchi kommentariyadan boshlaymiz. Kayf muzik yozyaptikan, orqaga salto otingchi. Men sportsmen emasman, no otishga harakat qilaman. Salto otishga. Keyingi g'alati kommentariyani aziz tomoshabinlar Anvarbek Sabirov yozyaptikan. Mansurdan, aniqrog'i Mansardan 1000 dollar pul so'rang, nima qiladi? Hozir telefon qilamiz. Menga bes problema bu narsa. Так, Mansur, qani Mansur? Mansurga telefon qilmaganimga 30 yil bo'lib, kontaktimda yo'qligi. 1000 dollar so'rash kerakmi? U meni vasho oqibatli do'stim, shunday shotimga tashab qo'ya ko'rasizlar. Allo. Do'stim? Allo. 1000 dollar berib tur. Qancha? 1000 dollar. Qashmo? Da, kerak bo'lib qoldi. Kimga? O'zimga. A, bo'ldi. Qartang tashab qo'yaman. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p. Oqibatli do'stlarim bor dedimmi? Bor. Mubina yozyaptikan, aniqroq Mubina shakli. Salom, qandaysiz? Sevganingiz bormi? Shuni ayting. Sevganim bor albatta. Noto'g'ri tushunishadi hozir. Qo'limmi sevganing deydi. Qo'lim emas. Keyingi g'alati kommentariyani aziz tomoshabinlar Sultonbek Qodirov yozyapti. Ayubxon bor itni urushtirgin, maynavozchilik qilmasdan bo'ladigan ishni qil. Nima, itni urushtirish yaxshi ishmi? Itni urushtirsa, bu maynavozchilik emasmi? Shunday hayvonni urushtirsangiz, itdek hayvonni. Itni siz urushtirasiz, xo'pmi? O'zi YouTube'da nechta itlar urushib yotibdi, kerak emas. Keyingi kommentariyamiz g'alati. Zubayr Tuxugov yozyapti ekan, albatta o'zi emas, soxtasi. Bironta anekdot aytib bering. Bir kuni bir odamni kompyuteri, ya'ni sistemli blogi ishlamay qopti. Shunda uyga kelibdi ishdan, shunda patinkalarini yechib, shunda kelib kompyuterda endi bir narsa ko'raman deb yoqsa, yonmabdi. Yonmabdi, hayron qol, biling nima bo'ldi-kin deb turib ustaga telefon qildi. Usta, shunaqa sistemli blogim ishlamayapti, kompyuterim yonmayapti. Nima qilay? Hamma yo'qni qilib ko'rdim, yonmayapti dedi. Usta aytibdiki, haligi orqadagi shnurlarini sug'urib, uzib, qaytalatdan yoqib ko'ringchi degan ekan. Qitdi, uni qilib shnurlarini boshqatdan siqib, yana telefon qilib, usta baribir to'g'rilanmayapti dedi. Haligi usta kelgan aytibdiki, balkin uyingizda svet yo'qdir, qarab ko'ring debdi. Uni tekshiribdi, sveti ham bor ekan. Shunday telefon qildi. Usta, svet bor, hamma yo'q cho'tki. Nimaga yonmayapti? Men bu kompyuterimni haliga normalni tutganman desa, o'ylanib, qachon ishdan kelding debdi usta. O'ylanib turib, hozir keldim desa, paypog'ingni almashtir, keyin yonadi debdi. Suroj Sultonov yozyapti keyingi g'alati kommentariyani. Aka, omad tilayman, bo'shashmang. Rahmat, omadlar, tilaklar uchun. Bo'shashsam nima bo'ladi? Oydincha osmoncha yozyapti keyingi g'alati kommentariyani. Ayubxon, sizga vazifa. Katta buvingizni oldiga borib, xabar olib, duosini oling. Birinchidan bu ko'rsatadigan narsa emas, duo olishdi. Bu kak maqtanish bo'lib qoladi. Hatto katta buvim uyimda har kuni duosini olaman. Jasur Misirov yozyapti ekan, yangi prichoska zo'ri dinozavrga o'xshab qopsiz. Dinozavrga o'xshab ovoz chiqaring keyingi videoda. Tovuq deb qaqalavering deganingizda qaqalaverardim, lekin dinozavr qanaqa hangir edi bilmadim. Nomi, ismi noma'lum odam yozyapti. Kallenga tut bola ekansan, boru kezalagan. Tut. 3ta jipriq bor, bir kun tut kirib ketishmaginda yuri. Xullas, mashi bolani, mashi kommentariy yozgan bolani tut. Keyingi kommentariyani yana qiz bola yozyapti.
Kümüş Mahmudova. Xapa bo'lib ketdim, o'zimni chiqamikanman deb rosa kutdim. Mana ja uzoq kutmadingiz, bir hafta kutdingiz. Necha kutganingizda qari qiz bo'lib qolamiz deysiz. Tillobek yozyapti kengi g'alat kommentariyani. Mansurga ayting soqolini olib tashlasin. Har joyiga osilib ko'rdinglar Mansurni. Bu yog'iga osilib ko'rdinglar. Bu yog'iga osilib ko'rdinglar. Endi hamma emas, ba'zilar. Endi soqoliga osilyapsiz. Yaqinda uni osiladigan joyi ham qolmaydi. Sizlarga yangilik, Mansur soqolini qoraga bo'yagan. Soqoliga cho'tki qarab yuribdi. Nurik Uzbek yozyapti kengi g'alat kommentariyani. Ayub oshna gap yo'q. Avtomobilda ruchnoyni ko'tarib, buksavat qilib berchi, ko'raylik. Oxirgi marta bunaqa buksavat ruchnoyni ko'tarib olib, GTA 5 ta qilganman. Keyingi g'alat kommentariyamizni bizni Noilaxon artist yozyapti. Ayubxon aka, qaysi biringlar birinchi uylanasizlar? Endi bu qisqaligi uchovimizni nazarda tutyapti Mansur Murolim men. Show qilib chiqaraylikmi-ken deb o'ylanib turibsiz-da. Kim birinchi uylanadi ekan? Kim birinchi sovchi jo'natadi? Kim birinchi unashtiriladi? Kim birinchi non sindiradi? Taqdir tam show. Ilyas Nemajonov yozyapti keyingi kommentariyani. Ayubxon, 3-4 ta turdagi o'tlarni yeb ko'ring. Endi men sizga unaqa bo'lamasman. Balkin siz boshqa ma'noda gapirayotgandingiz, o'tlarni yeb ko'r deb. To'g'ri, o'tlarda har xili bo'ladi. Men molmasman o'tyapti. No, eng shirini lekin chim. Nurbek Ergashev keyingi g'alati kommentariyani yozyapti. Ayubxon, sen kattami, okeng kattami? Katta. O'zbek Nomradini yozyapti. 1 soat avtobusni tagida o'tir. Men 2 soatdan beri avtobusda video olyapman. Konor'ni pahotkasidan bo'lsin. Konor'ni pullaridan bo'lsin. Demadingiz, pahotkasi bo'lsa pahotkasidan endi. Bilasiz-ku. Habib. Habib. Karyeram. Habib, karyeram qani oldingi. Aziz tomoshabinlar, shunaqa g'alati kommentariyalarda o'ylaymanki, sizlarga yoqdi. Yoqmagan bo'lsa ham sizlar hazilni tushunmaysizlar ekan. Bu g'alati kommentariyalar palyubomu hammaga yoqishi kerak. Agar yoqmagan bo'lsa, kompyuteringizni taqida tiza qo'yib sindirib, soyga tashlab yuboring. Biz hozir aytgancha Yevropadamiz, Londonda Big Bangga turibmiz, Big Bang. Endi bu jab Big Bang emas-u, no Mitti Bangda turibmiz, короче. 5000 ga tashlab qo'ydi Yevropaga. Seriyozmi? 6000 ga keldim aka. 6000 ga tashlab qo'ydi Yevropaga. Bu yer kechasi vobshe chiroyli ekan. Shunaqa kommentariyada o'ylamaysizlar, yoqdi yoqqan bo'lsa videoga like bossangiz, kanalga obuna bo'lamiz va keyingi g'alati kommentariyalar vazifalarida sizlar bilan uchrashamiz va yanada qiziqarli qilamiz. Hammalarga besh tashlab qolaman. Instagramga kirib obuna bo'lamiz. Bo'ldi.